Xabaringiz bor, 3 gün davomida Farg'ona shahri 5 tashabbus olimpiadasining voleybol sport turi bo'yicha B liga yo'nalishida 16-21 hamda 22-26 yosh toifasidagi sportchilar orasida o'tkazilgan respublika final bosqichiga mezbonlik qildi. Unda o'z hududlarida chempionlikni qo'lga kiritgan mahalla yoshlari ishtirok etib, yakuniy bahslargacha g'olibikka munosib da'vogar ekanliklarini amalda ko'rsatishdi. 16-21 yoshdagi mahalla yoshlari o'rtasida Namangan viloyatining 3 tumanidagi Ittifoq mahallasi vakillari g'olibikni qo'lga kiritgan bo'lsa, Navoiy hamda Farg'ona viloyati yoshlari 2 va 3 o'rinlarga sazovor bo'lishdi. 22-26 yoshli ishtirokchilar orasida esa Samarqand viloyatining Urgut tumani sportchilari 1 o'rinni qo'lga kiritishdi. Qashqadaryo va Jizzax viloyatlari voleybolchilari esa Shohsupaning 2 va 3 pog'onalarini zabt etishdi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarga O'zbekiston yoshlar siyosati va sport vazirligi, Farg'ona viloyati hokimligi, yoshlar siyosati va sport boshqarmasi, yoshlar ishlari agentligi va ichki ishlar boshqarmasining kubok diplom medallari va esdalik sovg'alari topshirildi. Bir so'z bilan aytganda o'tkazilgan ushbu nufuzli bellashuv mahalla yoshlarining sportga bo'lgan ishtiyoqlarini yanada kuchaytirib, yangidan yangi nomlarni kashf etishga xizmat qildi.